oxirgi 10 ming so'm pulim qoldi. Haligi kelishingizda tarvuz olib keling, rosa yegim kelyapti. Tarvuz yegilar kelib qoldimi, xotinjon? Bo'ldi, siz aytasiz, biz yo deymizmi? Hozir yuz qilamiz. O'jon! Abijon, kelishingda qovun olaki bolam, qovun yegim kelyapti. Qovun? Qovun. Mana tarvuz, mana qovun. Mazza qilib tarvuz qovun yeymiz endi. Maftun qoshirin kulgular kimda bor? Voy bolam, oyoq kiyiming qani? Ha, bo'lmi? Oyoq kiyimim tarvuz qovun sotadigan akiga yoqib qopti. Berib keldim. Ha, o'zi meni oyog'imga katta edi. Zato sixam kiymadi, kabobam kiymadi. Bang bang, the hook выстрел из жизни базук. Bang bang, это круг, вижу рядом тысячу рук.